Tuyaqushning g'alati bir odati bor. Biror bir xavf-xatarni sezsa, boshini qumga tiqib oladi. Shunda o'zini xavfsiz sezadi. Insonlarning hayvonlardan farqi ham shunda, ya'ni uning ongida, aqliy salohiyatida. Bugungi mavzuyimiz ham inson uchun xavf-xatar hisoblangan muammo haqida bo'ladi. Mahallada gap chiqdi. Falonchining o'g'li dori ichar ekan. Hamma narsani sotib, ota-onasini kuydirayotganmish degan gaplar. Ammo shunga o'xshash, ya'ni kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini iste'mol qiladigan shaxslar haqida biror bir ma'lumot eshitsak, sergak tortmaymiz. Menga nima degan xayolda yuramiz. Farzandlarimizchi? Ular nima qilyapti? Kim bilan do'stlashyapti deb hech o'ylab ko'rmaymiz. Befarqmiz desak, o'rinli bo'ladi. Bugun ko'cha-ko'yda eng ko'p ko'zingiz tushadigani bu dorixonalar. Bu albatta yaxshi. Sababi oilamizda kimdir bemor bo'lsa, kunning qaysi payti bo'lsa ham izlagan dorilarimizni osongina topamiz. Ammo qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlarimizning xatti-harakatlari, pul uchun xalq salomatligini jar tomon yetaklayotgan shaxslarni kim deb atash mumkin? Jinoyat qidiruv boshqarmasi va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan tezkor tadbirlar olib borilmoqda. Bu orqali ayrim nopok shaxslarning kirdikorlari ochilmoqda. Masalan, poytaxt tumanlarida olib borilgan o'rganish ishlari davomida maxsus retsept asosida berilishi shart bo'lgan tibbiyotda insonlarni davolash uchun ishlatiladigan nazorat ostidagi dori vositalarini mo'maygina pulga sotayotgan dorixona xodimlari va rahbarlari aniqlanmoqda. Kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari odamlarga huzur bag'ishlash uchun, kayf uchun ishlab chiqarilmagan. Bu bemorlarni tuzalish uchun ishlab chiqarilgan va o'sha majbur bo'lgandagina retsept asosida retsept bilan yozib berishadi bemorlarga va bemorlar retsept asosida ijtimoiy dorixonalardan xarid qilishlari mumkin. Lekin shu kunlarda ushbu dori vositasini lahzali kayf uchun, kayf sapo uchun ayrim odamlar nojo'ya yo'lda iste'mol qilinmoqda. Shu o'rinda bir mulohaza. Mana shunday dori vositalarini sotib, hamyonni qappaytirayotgan shaxslar bu illatni o'z qarindoshlariga, farzandlariga ravo ko'rarmikan? Albatta yo'q. Insonlarni jar tomon yetaklab, manfaat ko'rayotgan shaxslarning xatti-harakatlari hech bir odob normalariga, qonunlarimizga ham to'g'ri kelmaydi. Nazorat ostidagi dori vositalarini sotayotganda tadbir o'tkazib qo'lga tushdingiz, to'g'rimi? Bu dori nimaga ishlatiladi-yu, sizlar nima uchun sotyapsizlar? Bu tutxonaga borlarga sotiladi. Retsept orqali. Kakpolishni retseptdan sotiladi. Donalab sotilgan yo'q. Nega u kesilgan to'g'rimi? Ikki yarim berilgan. Yarim berilganda pochkaga bo'linib sotiladi. Ishbularmi? 5 ta ishmi chiqasiz? Endi bu har doim sotilmaydi-da. Har doim sotilmaydi. Buni yarim sotsang, retsepti bormi, taqdim qila olasizmi? Retsept yo'q. Buni siz retseptini taqdim eta olmaysiz. Demak, tadbirgacha bo'lgan davrda ham bu dori vositalarini sotgansiz. Yaqinda kelganda o'zi. 20 bitta pochkasini sotilganda bitta pochkani yarim. Qarang, mana hammamiz insonmiz-da. Mana shu dori vositalarini siz o'zingiz yaqinlaringizga ham ravo ko'rgan bo'larmidingiz? Kasal bo'lmaganga berilmaydi aka. Berilmaydi. Siz sotyapsiz aka. Yo'q, boshqa qaytarilmaydi. Bundan keyin retsept bilan beriladi. Shu aptekada o'tirganimizda og'aynim endi ular ichki ishlar xodimi kirib kelganda, ya'ni qo'limga paket berdi, paket ichkariga otibordi. Shu ichkariga men otorgan paytimda orqamdagi ushlar ishdi. Bu noqonuniy ekan, u sotilishi mumkin emas ekan. Juda og'ir vaziyatga tushdi, endi bilib bilmay shunaqa ishlarga aralashib qoldik-da. Inson miyasiga qattiq ta'sir qiluvchi psixotrobik moddalarni sotib qo'yganman. Qo'limdagi paketni oshnam kelganda shunga otibordim, oborib yashirdi. Qo'rqib ketganim uchun oborib yashirdi. Ichkariga kirishdi, tekshirishdi va paket topishdi. Paket ichidan tropokamet, regaben, zardex, selofan. Qilgan ishimdan qattiq pushaymonman. Hech kimga tavsiya ham qilmayman, qilishini ham istamayman. Bundan keyin bu ishni umuman qilmayman. Bu ish yaxshi emas ekan, oxiri yomonlik bilan tugar ekan. Hech kimga tavsiya qilmayman, sotilishini ham, sotib olishni ham. Qilgan ishimdan qattiq afsusdaman. Iltimos, kechiringlar. Qaytib bu ishni qilmayman.
savdo tijorat shar'an halol bo'lgan ish. Ammo mana shu tijoratni halol yo'ldan topish uchun inson ongi ham to'g'ri bo'lish kerak. Ammo mana shu yoshlarga ziyon yetkazadigan tabletka bormi yoki giyohvand moddalari bormi? Uni tijorati bilan shug'ullanayotganlar nima deymiz ular haqida? Payg'ambar alayhi salatu vasallam nima dedilar? Al mu'minu man salima al mu'minu min lisanihi va yadihi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam ushbu hadisda aytayaptilarki, musulmon odam shundayki, mu'min musulmon shunday odamki, undan boshqa mu'minlar, boshqa insonlar na qo'lidan va na tilidan ziyon topmaydi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam bu hadislari bilan mana shu o'z qo'llari bilan boshqa insonlarni hayotiga zomin bo'layotgan qo'li bilan ziyon yetkazayotgan, tijorati bilan ziyon yetkazayotgan insonlarni musulmon emasligini aytdi. Ma'lumot uchun, Toshkent shahrida olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida aniqlangan holatlar yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 251-1 moddasi bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilgan. Ko'cha-ko'yda yurgan yigit-qizlarni ko'rib havasingiz keladi. Qo'lida qimmat telefon, tagida so'nggi rusumdagi mashina. Ammo to'xlikka sho'xlik deganlardek ular bilan gaplashsangiz, aniqrog'i yaqindan tanishsangiz, kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalariga o'rganib qolganini sezasiz. Anglash qiyin emas. Kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari tibbiyotda qaysidir kasalliklarda qo'llaniladi o'zi, lekin buni sog'lom organizm qabul qilganida o'ziga yarasha zararli xususiyatga ega. Birinchi navbatda bu zahar hisoblanadi. Har bir organizmga kirgandan keyin bu dori vositasi o'zini nojo'ya salbiy ta'sirlarini ko'rsata boshlaydi. Kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini qo'llaganda, kasallarga ham, ya'ni bemorlarga qo'llaganda ham uni dozasi hisoblab chiqib, tana og'irligiga mos holatda, yoshiga mos holatda tavsiya qilinadi shifokor tomonidan. Lekin afsuski, buni iste'mol qiladigan insonlar hech qanaqa tana og'irligi yoki yoshi yoki bo'lmasa boshqa tamomlama inobatga olmagan holatda buni tushunmagan holatda iste'mol qilishadi. Alloh taolo Qur'oni Karimning 2-chi surasi, ya'ni Baqara surasini 195-chi oyatida marhamat qilib aytadiki, "Vala tulqu bi aydikum ila tahluka", ya'ni o'z qo'lingiz bilan o'zingizni halokatga yo'liqtirmang deydi. Shunday ekan, bandaga Alloh yaxshiligini istab turibdi. Bandaga Alloh shukr qilishi uchun shukr qilishi kerak bo'lgan juda ko'p ne'matlarni berib turibdi. Ammo biz qayoqqa qarab ketyapmiz? Shunday ekan, bugungi yoshlarimiz asli o'zi insonlarni dardiga davo bo'lishi mumkin bo'lgan har xil tabletkalardan, har xil dorilardan boshqacha foydalanib, undan rohatlanish holatlariga o'tyapti. Bu dori vositasini iste'mol qilmagan paytda ikki xil tobelik yoki bo'lmasa qaramlilik kelib chiqadi. Birinchisi bu ruhan, ikkinchisi jismonan. Ko'pgina holatlarda jismonan tobelikni shifokor tomonidan masalan bir haftada davolasa bo'ladi. Qaysidir ma'noda bu dori vositasini iste'mol qilmaganda organizmda bo'ladigan ko'p terlashlar, holsizlik, ishtaha yo'qligi yoki bo'lmasa oyoqlarda, qo'llarda yoki bo'g'imlarda og'riqlarni shifokor bir haftada davolasa bo'ladi. Eng achinarli holati bu ruhiy tobelik hisoblanadi. Ruhiy tobelikni kerak bo'lsa bir umr olganda mana shu insonni hayoti davomida davolashga to'g'ri keladi. Xalqaro Everyday Health Online nashrining yozishicha, kuchli ta'sir qiluvchi moddalarni uzluksiz qabul qilish yurak kasalliklariga olib keladi. Ruhiyatda o'zgarishlar paydo bo'ladi. Insonni hayotdan sovutadi. Tabletkalar dozasi oshgan sari jigar faoliyati buziladi, uning qurishiga olib keladi. Inson organizmidagi qon tomirlarini juda tezlikda kengaytirib yuborishi mumkin. Ya'ni bunda bilamiz, hushdan ketish holatlari kuzatiladi. Ya'ni bu kayf holati deganda o'sha inson organizmidagi miya faoliyatiga ta'sir hisoblanadi. Bu juda ham sekund darajasidagi ta'sir hisoblanadi va shu ta'sirni izlagan holatda bemorlar qayta-qayta iste'mol qilishadi buni, ya'ni dozasini ko'paytirib. Agarda birdaniga bu kuchli ta'sir qiluvchi dorilarni iste'mol qilganda organizmda zaharlanish, ya'ni intoksikatsiya holati kuzatiladi va bu o'lim bilan ham tugashi mumkin. Psixotropik tabletkalar, ya'ni insonni sarhush qiladigan tabletkalarni
payg'ambar alayhissalotu vassalom davrlarida bo'lganmikin, balki u zot o'sha paytda bu hadisni aytdilar. Ya'ni Ummu Saloma onamizdan rivoyat qilingan hadis bor. Har bir mast qiluvchi narsa haromdir dedilar. Va har bir sarhush qiladigan narsa ham harom ekanligini shu hadisda aytganlar. Shunday ekan, biz bugun farzandlarimizga agar beparvo bo'lsak, biz uchun qiyomatda Allohning huzurida shafoatchi bo'laman deb va'da qilgan payg'ambar alayhissalotu vassalomning so'zlariga beparvo bo'lgan bo'lamiz. Regapen, Selofen, Zardex. Bu dorilar aslida dorixonalarda ham retsept asosida berilishi shart. Ammo bu tabletkalarni iste'mol qilayotganlar kundan-kunga dozani oshirib, o'zlarini jar tomon yetaklab bormoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, kuchli ta'sir qiluvchi dorilarni qabul qilgan shaxs oxir-oqibat 42 ta tabletka ichishi mumkin. So'ngra yurak bunga bardosh bera olmay, turli xurujlar yuz beradi. Inson vafot etadi. Men o'zim hayot davomida, masalan, amaliyotda bemorlar kelganida o'ylashadi, bu oddiy dori vositasi-ku, bu burunga sepaman, xolos. Men buni ichmayman yoki bo'lmasa inyeksionli holatda qabul qilmayman. Buni organizmga ta'siri unchalik emas. Men bemalol bu yo'ldan chiqib keta olaman degan murojaatlarni qilishadi. Juda ham katta ta'sir ko'rsatadi, chunki har bir qon tomir orqali so'rilgan hamma dori vositasi bu ichki organizmga o'tadi, jigar faoliyatiga, buyrak faoliyatiga, yurak sohasiga. Ko'pgina holatlarda yurak sohasida katta o'zgarishlarga olib keladi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan poytaxt bo'ylab o'tkazilayotgan profilaktik reyd tadbirlari davomida transport vositalari patrul post xizmati, yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan to'xtatilib, xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda, aksar hollarda o'ziga to'q, hech narsaga muhtoj bo'lmagan shaxslar, xususan yoshlardan kuchli ta'sir qiluvchi moddalar topilmoqda. Nahot bu yoshlar o'z kelajagini lahzalik huzurga almashmoqda. Ularning ota-onalari go'yo moddiy tomondan ta'minlab qo'yib, o'zini chetga olib turibdi. Tarbiyachi uning yurishtiruvchiga kim javob beradi? Ular bugun o'zlari istagan insonlar bilan o'rtoqlashyaptilar. Ular bugun o'zlari istagancha rohatlanish yo'llarini izlayaptilar. Ammo biz qayerdamiz? Biz pul topish uchunmi? Yoki choyxonadamizmi? Yoki boshqa ishlar bilan bandmizmiki, bolamiz bugun sarhush bo'lish uchun ko'cha-kuyda yurgan bo'lsa, farzandlarimizga nisbatan rahimlik bo'laylik. Alloh taolo bizga mehribon, biz ham zurriyotlarimizga mehribon bo'laylik. O'ylab ko'ring, zurriyot bizni qo'limizga Allohdan omonat bo'lib tekkanida giyohvandmidi? U yomonmidi? U shu qadar so'zimizga kirmaydigan insonmidi? Yo'q. U oppoq hech narsa yozilmagan qog'oz edi. Ammo unga bitiklarni biz bitdik. Bugun ulardan yomon narsa sodir bo'layotgan bo'lsa, demak biz yomonmiz. Bizdan o'sha yomonliklarni u qilishi uchun bizdan beparvoliklar o'tgan. Biz shularga beparvo bo'lganmiz. Biz shunga hushyor bo'lmaganmiz. Demak, farzandlarimizni bunday shar'an harom qilingan ishlardan uzoq bo'lishiga biz harakat qilishimiz kerak. 19-asr, 20-asr boshlaridagi o'zbek milliy madaniyatining mashhur vakillaridan biri. Ma'rifatparvar shoir, jurnalist, olim, davlat va jamoat arbobi Abdulla Avloniy: tarbiya biz uchun yo hayot, yo mamot, yo najot, yo halokat, yo saodat, yo falokat masalasidir deb aynan shu kundagi yoshlar o'rtasidagi illatga aytgan bo'lsa, ne ajab. Kuchli ta'sir qiluvchi moddalar yoshlarni jar tomon yetaklamoqda deyishimizga yana bir asos bor. Chunki bu dori uchun barcha ishga tayyor bo'lgan shaxslar turli jinoyatlarga qo'l urmoqda. Xususan, o'g'irlik, talonchilik, bosqinchilik, firibgarlik, avtomobil olib qochish shular jumlasidandir. Ayollar va qizlar o'rtasida esa bu dorilar uchun hatto tanasini sotib fohishalik qilishgacha yetganlari bor. Misol qilib aytishimiz mumkinki, Shayxon Tohir tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi 4-sonli ichki ishlar bo'limi tergov bo'linmasi tergovchisining ma'lum qilishicha, 2 nafar shaxs kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini iste'mol qilib jinoyat ko'chasiga kirgan. Ular dorini sotib olish uchun sharmandali jinoyat bo'lgan, o'g'irlikka qo'l urgan. Chorsoy bozor atrofida psixotrop modda ta'sirida tanishim Ulug'bek bilan taksi to'xtatdik. Taksi to'xtatib, Durushbek olib kelasmi dedik. Noma'lum bo'lgan shaxsni mashinasiga o'tirib,
taksini to'xtatdik, to'xtasi telefoni bor ekan. Sardor chalg'itdi, men oldim. Bulusini mana shu tabletkani kelibdi, mana shunaqa qilib qo'ydi. To'g'risini aytsam, uni boshingiz mas bo'lib aylanadi. Odamni qo'rqmasiz qilib qo'yadi. Olgani qo'rqasiz-ku, balki. Shu olishi bor, nima qilasan? O'sha ahvolni bilmasdan olib qo'ydi. Hozir shu psixiatrol moddalarni qabul qilishga pulimiz yo'q edi. Bugun biz jamiyatimizda uchrayotgan muammolardan biriga nazar tashladik, tahlil qildik, xulosani sizga qoldirdik. Ota-onalar ham farzand tarbiyasiga e'tiborli bo'lar, sergak tortar. Qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlar ham o'zini tiyib olar degan umiddamiz. Zero kim qonunni buzsa, kuni kelib unga albatta javob beradi.